Salom barchaga. Bugun Nursi Bravelni yuklashni o'rganamiz. Qani, ketdi. Birinchi bo'lib har doim hamma biladigan Google Playga kirib olamiz. Hozir kirib olamiz. Mana kirdik. Ya, jiyanim oxirgi marta Yandex игры o'ynayapti. Ana Brawl Nuls deb mana yozilgan, mana shunday deb yozib olasizlar. Kiramiz. Ana birinchi mana shu papkaga kiringlar. Boshqasi fake yo boshqa biror narsa bo'lishi mumkin. Shu uchun shunga kiringlar. Bosganingizdan Brawl Dovland deb chiqib o'tiribdi. Mana shuni ustiga bir marta bossalaringiz yuklanadi. Keyin dani. Keyin necha megabayt qolganini ko'rmoqchi bo'lsalaringiz, mana shuni bosasizlar bitta. Bosdingizlar. Ana hozir yuklayotganlaringiz bu. Ana. Hozir bu yuklangani. Men esa hozir yuklagani ham bor edi. Prosta uni hozir ko'taradimi yo'qmi? Hozir ko'ramiz. Hozir yuklanib, adminani bosmanglar. Ustanovka. Hozir telefonning joyi qolmagan, shuning uchun yuklanmayapti. Bugungi videomiz qisqa bo'ldi. Birinchi videomiz bo'lgani bilan qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman. Ishlaringizga omad tilayman. Xayr. Keyingi video qanaqa bo'lishini, qanday bo'lishini aytinglar. Men o'sha video chiqarishga harakat qilaman. Xayr. Bye.